shavkat miromonovich manga ishonishingizni xohlayman man просто turib olishim kerak manga ozgina turtki kerak ozgina menga yordam kerak неужели men arzimayman shu narsaga o'zimni uyimni sotib o'zimni narsamni kiyimimni sotib bo'lsa ham shu konsertni qilganman и garantiya ham beraman assalomu alaykum hurmatli mening prezidentim shavkat miromonovich bu gal sizga murojaat qilganim sababi mani ishimni va man ishim ma. ma bog'liq bo'lgan o'zbekiston san'ati bo'yicha faqat siz hal qila olasiz boshqa hech kim hal qilolmay endi maqsad murojaat qilishim sababi o'zbek san'ati va mening san'atim bog'liq bo'lgani uchun ishlarimizni butun dunyoga ko'rsatish uchun faqat siz hal qila olasiz bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yildan beri hozirgi kungacha barcha televideniya radio davlat tadbiri xalq xizmatida mana hozir fontan deyizmi deymizmi yoki boshqa qanaqadir korxonalarmi poyezdmi samolyotmi boshqami anavilarda mani e, musiqalimdan foydalanishadi man bu judayam xursandman bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yildan beri salom o'zbekiston musiqasi yigirma ikki yil davomida televideniyada yangragan va xalqqa manzur bo'lgan xalq shu uh, musiqani eshitib ishga borardi yoki uyg'onardim deylikmi judayam ko'p ko'p rahmatlar eshitganman shu musiqali orqali lekin man o'ylamagan edim har kuni ketadi deb man o'ylagan edim boshida berganimda uh, bir marta ikki marta ketsa kerak degan o'sha paytlarda chunki musiqali kliplar yoki boshqa narsalar kam ketardi to'qson yettinchi yilda shartonalari festival bo'ladigan bo'ldi man juda yam xursand bo'ldim va chiqish niyatim bor edi shu sharoalar va shartnonalarga o'sha paytda kallamga keldiki karnelarni estradaga qo'shish u paytda karneylar hali estradaga hali yangramagan keyin shunaqa bo'ldiki shu musiqa gimnga aylandi musiqiy shartnomalari festivaliga bunday qaraganda musiqalar judayam ko'p yozgan ekanman qo'shiq hamma temada sport to'g'risida bo'ladi meditsina to'g'risida bo'ladi tabiat to'g'risida bo'ladi va hokazo va o'sha yildan beri hozirgi kuncha davlat bilan ishlagan bo'lsam biron marta ham man davlatga hali отkаз qilmaganman qanaqa qilib bsa ho'p bo'ladi deb yozganman va ko'p yutuqlarga erishganman lekin shuncha musiqalar yozganimni ko'pchilik biladi ko'pchilik ham bilmaslik bilmaydi ham haqqaan ham chunki man panada yurganman o'zimni ishimni qilib va orzu niyatlar qilib yurganman endi man murojaat qilganim sababiki san'at uchun shuncha yildan beri kurashib keldim san'at uchun hammasini o'rganib chiqdim san'at bo'yicha san'atda nima gap kim qanaqa chiqdi buyuk insonlardan ya'ni dunyoviy betxovenmi motsartmi yoki zamonaviy mana maykl jeksonmi yoki madonnami eltonjo boshqalar o'shalarni hammasinir masalan mani maktabim konservatoriyaga o'z kuchim bilan kirganman ikkinchi kursni tashlab ketganman sababi manga kerakli narsa yo'q edi shuning uchun man o'zimni yo'nalishimni topgan edim o'sha paytlarda mana hozirgcha yigirma hozir oxirgi yigirmanchi yildan beri домашний kinoteatr bor o'sha bor edi mana hozir hoi kunda yo'q'u o'sha домашний kinotetr bu mani uchun maktab darslik judayam ko'p informatsiyalar yigqanman kim qanaqa chiqqan qanaqa qilib chiqqan masalan dunyo yuziga o'shaning uchun hammasini o'rganib chiqqanman hozirgi kunda dunyoda qaysi bir san'atkor san'at bo'yicha man bilan tortishsa man tortisha olaman chunki ko'p narsani bilaman hattoki o'zbekistonda ko'p san'atkorlar bilmaydigan narsalarni ham bilaman masalan san'at ichida bo'lgans ya'ni kerakligini hammasini bilib bo'lmaydiyu kerakligi narsani mana kecha o'rgandim bugun o'rganyapman ertaga yana o'rganaman chunki kundan kun san'at o'zgarib ketyapti shuning uchun biz hayotda musiqaviy hayotda biz oldin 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 ketishga o'rganyapman oldin oldin ketishimiz kerak va hozir dunyoga chiqaman desam man bemalol chiqishim mumkin manda raqobat yo'q chunki hozirgi kunda dunyoda uchta işte, sanoqli yani masalan bo'lsa bittasi andrey rey bo'lsa e, boshqa san san'atkorlar yo'q bunaqa dunyoga zabt etganlar Sanat. biz masalan o'zbekistondan chiqsa masalan amerikada konsert bersa masalan katta katta konsert be ovozi bo'ladiyu obro' o'zbekistonni obro'si bu mani obro'im masalan bu narsaga man уверенman yuz foiz ko'p narsa bilasiz pulsiz ish bitmaydi hammasi pulga taqaladi man bu pulda ko'p barobar topishi mumkin chet elda ko'p ko'p barobar mana oddiy misol yaqin oralarda andrey bacheli keldi robert vilison mana ustimizdan kulib ketdi internetlarga tarqab ketdi o'zini orqasini ko'rsatib ketdi may yani keldi yani bian gaplashdik ham endi mana hisob kitob qilaylik pul bu sifatni kafolati qancha sifatli narsa bo'lsa shuncha pul qimmat turadi masalan bozorda olma bir xil narxda bo'lmaydiyu yoki mashinalar ham bir xil narxda bo'lmaydiyu shuning uchun man bitta narsani aytaman ularni bileti umuman sotilmagan uni shu kerakli odamlar kerakli nima deydi taklifnomalar bilan tarqalib konsert qo'yib ketdi lekin nima foyda bo'ldi mayli bu yerda hozir o'zbekiston san'atini gapirsak gap juda ko'p bu yerda ko'p narsalar ish qilish kerak hozir o'zim masalasida gapiryapman o'zim masalasida gapirganim masalan uyrda bitta konsert manga bersam u yog'i mani yo'limni ochirib ketadi men millionlab millionlab pul olib kelishim mumkin man o'zbekistonga faqat foydam tegadi zararim tegmaydi shu vaqtgacha zararim ham tegmagan ham faqat foyda foyda tegishi mumkin faqat manga bitta turtki kerak mana olloh guvoh amerikaa даже aytishdi bunaqadg gaplar ko'p bo'lganu это не хуже я deyish amerikada ему только толчок dedi и все dedi maykl jekson boshida sony kompaniyasiga borganda san ko'chada ashula sansasanda ashula chiqmaydi buni uni ham haydab yuborishgan maykel jeksonni yana o'shanga o'xshaganlar ham bo'lgan ko'p bo'lgan ammo hozir bu yerda tayyor mahsulot bo'lib man biron marta ham o'zbekistondan pul so'ramaganman biron marta ham man yo'q demaganman ikki marta mana sudga berishdi и то shunda ham madaniyat vazirligi qoshidagi mualliflik palatasi orqali u uyoa man a'zo bo'lganman o'sha orqali ular sudga berishdi mana kichkinagina anai omad shouida korrupsiya rol o'ynab man azimagam pul berishdi eng kuni ku kuladigan narsa assalom o'zbekiston muzikasiga manga hattoki qarz ham qilib qo'yishgan man to'ladim qarz o'sha man o'zim muzikamga o'zim qarz to'lab qo'ydim shu aldab sulan bir bao qo'l qo'ydirib chunki mazam yo'q edi o'shandan foydalanishb mandan ko'p odamlar foydalanishib ko'nglim bo'shligidan mani aybim to'g'ri mani ko'nglim bo'sh aybim shuning uchun man aytamanki manda imkoniyat juda katta manda baza juda ham katta baza chem yaniga qaraganda chem andrey reyga qaraganda man yanini yomonlamayman yani, yani, yani buyuk odam andrey rey ham boshqa san'atkorlar ham buyuk odamlar ular ular o'zini ishini qoyil maqom qilgan shuni o'zi katta gap lekin ya'ni o'zini bilan yutgan bo'lsa andre re o'zi bilan yutgan bo'lsa o'zini ijroiy tomondan a mani o'zimni narsalarim o'zimni narsalarim bu man dunyoda yagona yo'nalishman yo'nalish va eng qiyinlardan biri eng qiyinlardan biri har kim ham chl muzia mana shunaqa sifatli chiqish uchun man hammasini o'rganib chiqdim xalqqa nima yoqadi qulog'iga nima botmaydi nima yengil tushadi hamma millatdagi odamlarga sinab ham ko'rdim fransuz bo'ladimi ispan bo'ladimi anglichan bo'ladimi afrikanes bo'ladimi eshityapti mani musiqam zavq qilam eshityapti bunaqa xatlar ko'p kelgan agar odamlaringiz bo'lsa mana ko'rsin kommentariyalarda man bor yo'g'i talab qilganim yo'q man hech qachon talab qilmaganman hech kimdan hech narsani faqat iltimos qilyapman man talab qilganim yo'q yaqinda bitta voqea bo'ldi avgustda bitta tanishimga qiziga ashula qilib beruvdim shu ashulasini borib bodiy sadasiga beribdi bu sulton rahmatov qilgan ashulasimi dedi ha dedi biz qo'yolmaymiz nega deganda u pul so'raydi yoki bizani sudga beradi debdi Men hech qachon hali hech kimga sudga berganim' yo'q. hali hech kimdan pul so'raganim yo'q davlatdan faqat mana bu yil buyurtmaga bitta prezident administratori buyurtma qildi o'shandan bitta pul oldi bo'ldi ungacha hech qaysidan pul olganim yo'q man judayam og'ir a плоенияlar bo'ldi mayli u tushunarli sistema sanot masalan 10 yillarda yaponiyada e, yapon bog'ida konsert berdim juda qiyinchilik payti qiyin ahvolda edi muzikantlarni hammasi bilan gaplashish u oson emas o'sha abrda konsert berganimda даже odamlar bir soatlik o'n minutlik mani konsertim nomerim bo'lsa ikki soat ko'rishdi cho'zi rahbarlar kelib cho'zgin sultonali cho'zgin hammasi aytgan o'sha abr boshlig'i kelib gul topshirdi rasmga tushdi rahmatli islom karimov minnatdorchilik bildirdi manga rasmni ularga bergandan keyin boq bo'lgan voqealarni aytganchi lekin bu yoqdan muzikantlardan uchtasi to'rttasi chiqib ketdi urushib chiqib ketdi sababi hammasi pulga taqildi pul bermaganman chunki yo'q edi bir oydan keyin shosni konserti bo'ldi qildim man hech qachon yo'q demaganman qiyin bo'lsa ham borib amallab nima bo'lsa ham shu konsertni o'tkazay mayli bo'lib qolar yaxshi bo'lib qolar yaxshi deb mana ancha yil o'tib ketdi qancha man пrosta man bu nima uchun gapiryapman nahotki m arzimayman yordamga nahotki man foyda tomonini o'ylab gapiryapman mana ro'shan ermatov jahon chempionatia sudiyalik qilganiga man shunaqa g'ururlandim o'zbek xalqi g'ururlandi rustamx qosimjonov mana chempion bo'ldi jahon chempioni va shunga o'xshaganlar bir g'ururlanamiz man yuz foiz ishonchiman agar man, man chiqsam butun dunyoga ko'rinsam g'urur yana ham oshadi o'zbek xalqimiz xursand bo'ladi ha bizdan ekan deydi man samarqandda bekorga konsert berganim yo'q o'zbekistonni ko'rsatish uchun berdim man o'zbek manman o'zbekligimni chunki man moskvada bo'lgan paytimda mani millatimga ikkilanishdi naholki o'zbeksan o'zbeklardan chiqyapti degan hayron ham qolishdi boshqa davlatlardan butun dunyo degan braziliyada de, kanada avstraliya deysizmi afrika deysizmi amerika yevropani hisobga ham olmayapman lekin man bitta narsani bildimki germaniyada bo'lgan paytimda nemislar aytyapti biz amerikalar bizani признавать qilmaydi deydi ular juda yam go'r amerika yevropani дае osiyoni hisobga olmay qo'yaveraylik ular ham mensimaydi ko'pchilik a biz bitta bizani hozir shansimiz bor biz o'zimizni san'atimiz bilan yutib ketishimiz mumkin san'atimizdaham man bor yo'g'imdan hammasini tikkanman san'atga qolmadi shunda qiyin qiyin ahvolarga ham tushib ketdim juda judayam qiyin ahvollarga tushdim sog'ligimni yo'qotdimku lekin shunda ham hozir shans bor man bu narsani qila olamana manga yordam kerak aytadiyu o'zingda yo'q dunyoda yo'q degan narsa bor man ugungaman shu narsa shuning uchun man pul so'rayapman mayli pulni manga qo'limga bermanglar o'sha aytgan odaminglar управлят qilsin faqat xarajatlarni qilsa bo'ldi man pulga hech qachon pulga quvma ustidan quvmaganman зvaniya ustidan quvmaganman mansab ustidan quvmaganman buni manga hozir kerak emas manga hozir asosiy maqsadim turibdi san'atimizni o'zimizni ko'rsatish hozir shunaqa san'at pasayib ketgandan keyin ko'pchilik ashula aytishni bilmaydi man to'g'rim ta, hozir mana bu turib turgan mana bu yordam so'ragan paytimda qancha mayli birovni no, cho'nchagini hisoblash jda qiyinu lekin uh, qiyinma chiroyli emas man, man birovni no, kimdir kamsitib yoki kimdir aybini topib yo'q man mani vazifam emas bu man dаже bolalarimga aytaman kim yomon odamga ham yaxshilik qil qo'lingdan kelsa qaytar dunyo bu yomonlik qilsang yomoni qaytar sani faqat yaxshilik man hech kimga yomonlik qilmaganman hech kimga noto'g'ri gapirmaganman siyosatga aralashmaganman qiziqaman siyosatga aralashmaganman aralashmayman chunki mandan ham zo'r ustalar bor boshqa ai kasbdagi endi o'ylab ko'ring lacettini puliga mercedes sotib olib bo'ladimi u yerda summa katta bo'lgan man borib tui hammasini tikdim qolmadi shu yetmadi shu pulim agar o'sha pulim bo'lganda man o'zim chiqardim shuniguchun yordam so'rayman lekin qancha qancha pullar havoga uchib ketyapti oldimlar aytyapman boyagi aytgan to'rt yil institutda o'qigan bo'lsam man yigirma yildan oshiq o'qiganman institutda institut degani haligi damasнi kinoyeatr man uchun mani darsligim bu o'rganib chiqaman katta televizor qo'yganman sababi nimaga katta televizor nimaga komfort komfortni yaxshi ko'rman o'zi asala yoshligimda shunaqa studiyalar qurgan bo'lsak yaxshi yaxshi komfort qilgan chunki mana oddiy misol televizor kotargi har bitta detali uchun ishlayman har bitta detali kim nima chalyapti kim nima qanaqa yo'nalish kim nimaga kim yoqyapti kimgadir yoqmayapti hammasini o'rganib chiqqanman mana hozir musiqani xohlagan musiqamni olib chet el fuqarosiga qo'yib bering man uвеrеnman sakson foiz bo'lsa ham yaxshi мненияda bo'ladi shuning uchun man просто talab emas bu iltimos qi man hech qachon talab qilmaganman manga yordam beringlar man buyog'ni olib kel man arvani tortishni bilaman aravani tortib ketaman manga bitta turtki kerak odamlar pul bilan qil qilolmayapti chet elda man bilaman bitta ozarbayjon bitta ozarbayjon bitta futbolistlarga ozarbayjon yozish uchun milliardlab pul to'lagan bitta yevrovideniya g o'tish uchun bir milliard dollar ajratgan ozarbayjon bir bir yillik yevrovideniya konkursi festivali bo'lishi uchun a nahotki odamlar palon reklamalarga palon pul to'laydi man tayyor mahsulot turibdiyu manda tayyor mahsulot turibdi man olib kelaman foyda olib kelaman qancha obro' olib kelaman faxr bo'ladi man o'zim mana a sababchiman demayman man samarqandda konsert berganim ancha foyda bergan turizm masalasida ham qayeda ekan deb boh boshida ikki ming yettinchi yilada qayerda bo'lgan konsertde ko'p savollar berilgan keyin bu o'zbekiston mani oilam bo'ladi oilamni hech qachon prb tashqariga chiqarmaganman chiqarmayman ham shuning uchun bu murojaatim faqat siz biling ko'ring man shuncha ko'p mehnat qilganman man buni u qilganman deb minnat qilgan qilmayapman man minnat qilmayapman неужели man arzimayman shu narsaga o'zimni uyimni sotib o'zimni narsamni kiyimimni sotib bo'lsa ham shu konsertni qilganman konsert manga важный edi o'n birinchi yildagi masalan qarzga botib ketganman amerikaga pul jo'natganman adashib Men adashdim unda kim adashmaydi kim xato qilmaydi beaybdor bitta padvadkor ko'pchilik adashib mumkin xato qilishi lekin men xatomni bilib turman, man tuzatyapman hammasini tuzataman bugal xato qilmayman xudo xohlasa man bosaman kuchim yetadi bunga 100% foiz bu narsalarga faqat menga imkoniyat sharoit kerak неужели bizani

xalq ko'rsatgan artistlardan kam emas rosa ko'p mana necha barobar ham ko'p mani qilgan ishlarim aytyapman man pul ichidan pulni ketidan mansab ketidan звание kean званиni noto'g'ri berishgan hech o'ylamaganman manga u ham kerak emas manga xalqni sevgisi bo'lsa bo'ldi xalqqa yoqsa bo'ldi xalq eslasa bo'ldi siz eslaysiz bo' siz axir bizani otamizsiz siz man umrimni oxirigacha man ijodga bag'ishlaganman buning uchun menga hozir sog'ligimni tiklash uchun san'atni yo'lga solish uchun dunyoga chiqish uchun menga shart sharoitlar kerak davlat bilan man hamkorlik qilaman davlatga nima desa hammasini qilaman nima ish qilsa bu buyursa musiqa qilish kerakmi yo qanaqadir yordam kerakmi Men tayyorman Men hech qachon mhman mehnatkashman man ishlashni yaxshi ko'raman sharoit bo'lsa man ishlayn musiqalarni mui juda judaham katta dedim de boya aytdim de. yana bitta yangi albom mana yaqinda konsert berdim bildingiz uni o'n ikki yil oldin yozganman mui mana haligacha ham manai уже yeyapti kiynamaydi mani musiqalarim ko'p yashaydi umri mosart nechta kuy yozgan taxminan yuzta deylik yuztadan o'ntasi поpulyяrni betxovinniki o'nta populyar примерно man misol aytyapman veberniki baxtniki yoki hozir yangi anaqa qo'shiqchilar endi hozir makl jekson o'lib ketdi o'sha yuzta qilgan bo'lsa shundan o'ntasi популярны maniki ko'proq ishoning bu narsa ko'proq man uni hayotda hammasini analiz qilaman nimaga bu kam nimaga ko'p eshityapti nimaga mana qilyapti o'shanga mo'ljallab hammasini o'ylab topganman bu yo'nalishni bu mandagi musiqalarni o'n yildan keyin yigirma yildan keyin o'ttz yildan keyin eshitishadi iş mani planim bo'yicha man qilaman ishinni man har bitta ishimga javob beraman и e garantiya ham beraman bo'ladi shunaqa shunaqa bo'ladi garantiya beraman пpросто bu og'zdaki gap emas bu oldi qochishni gapi emas man to'g'ri yo'nalishda ketyapman shuning uchun man уверенman dunyoda mani yo'nalishim yagona ochiq oydin gaplashaman Amerikadanmi, Yevropadanmi? san'at bo'lsa kimdan olish kerak bo'lsammandan hech kim olishgani ham yo'q nabarot hayron qolyapti ye deyapti xursand bo'lyapti ular a o'zbekistonda tushunishmayapti Men tushuntira olmayapman, yoki bular tushunishmayapti yaxshi Ya'ni bitta narsani aytamanki mana shu musiqalarimga dunyoda spros katta shu san'atni o'zini qonun qoidalari bor agar shu yo'lda to'g'ri ketsak biz maqsadimizga erishamiz bu aniq yuz foiz mana oddiy misoli nyu yorkda corney holl konsert zalida eng arzon bilet ikki yuz dollar uch mingtalik joy endi hisoblavering uyerda qancha pul tushishi mumkin bitta konsertida man manuncha pulga yopishib olding degani emas u bu sifat deyiladi shuning uchun amerikadagi san'atkorlar ko'pi yevropaga yoki mana osiyoga juda kam kelishadi sababi uncha ko'tarmaydi man shu yo'nalishga tushmoqchiman bu narsaga tushaman xudo xohlasa mana yanini aytyapmiz yani masalan o'sha birinchi chiqqan paytlarida ikki ming oltinchi yillarda bir yilda bir yuz ellikta konsert qo'yibdi dunyo bo'yicha o'zim bilan gaplashdik biz rasmi ham bor masalan ha bir yuz ellikta konsert bo'lsa har bitta konsertida yuz mingdan hisoblasak misolida endi mayi eng minimalniy aytyapman yuz emas o'n milliondan tepasiga ham borgan masalan yuz mingdan hisoblasak ham palon pul turadi a sizlar hozir manga man yordam beraman degan paytinglarda u pastacha chiqib ketadi bu nimasi xudo xohlasa man простa turib olishim kerak manga ozgina turtki kerak ozgina menga yordam kerak bir o'sha manga shu yordam bo'lsa bo'ldi uyog'ni olib ketaman aravon tortib ketaman man bilaman u yog'ii nima qilish qanaqa qilish shuning uchun man maqsadim biz pulni nariyodan yig'ishtirib kelaylik dunyodan valyuta olib kelaylik o'zbekistonga o'zbekistonda mayli sekin sekin uchun vaqt ketsin mayli u sekin sekin ko'mak qilib man ko'taramiz ekonomikani hop bu konsert xudo xohlasa shunaqa zo'r bo'ladiki dunyoviy tarixda qoladigan bo'ladi o'zbekiston tarixida emas dunyoviy tarixda chunki bu konsert yo'nalish boshqa umuman ko'rinishi kor ham boshqacha bo'ladi shavkat miromonovich manga ishonishingizni xohlayman va yaxshi duo qilib manga oq ok yo'l tilab yordam bersangiz bo'ldi uyog'iga man sizni hech qachon yuzingizni yerga qaratmayman uyaltirmayman o'zbekiston xalqinin yu, yuzini yerga qaratmayman mani shunaqa 'o'rillanishadi man bunga va'da beraman